Toshkent shahrida o'tkazilayotgan poytaxt yoshlar giyohvandlikka qarshi shiori ostidagi tezkor profilaktik tadbirlar natijasida Sergeli hamda Olmazor tumanlarida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga chek qo'yildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati va patrul post xizmati xodimlari tomonidan o'zini shubhali tutgan 34 yoshli Azizbek to'xtatilib, xolislar ishtirokida tekshirilganda uning yonidan qora rangli izolentaga qadoqlangan 7 dona Regapen nomli dori vositasi aniqlangan. O'tkazilgan surishtiruv jarayonida Azizbek bir nechta joylarga ushbu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini yashirganligi ma'lum bo'ldi. Xolislar ishtirokida tuynuklar tekshirilganda 84 dona Regapen aniqlanib, dalolatnoma asosida rasmiylashtirib olingan. Bundan tashqari Azizbekning boshqaruvidagi Matiz rusumli transport vositasi tekshirilganda 147 konvalyutadagi regapen aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Internetdan, Telegramdan topdim shu kanalni. Uzalib 500 dollar so'radi. Boshda 10 regapen dori berdi. Vaqat tashirdi, borardim, olardim. Qo'yib, keyin tashib berardim. Qilgan ishimdan afsuslanaman. Arzimaydi. Yaxshi narsa emas. Yaxshi yo'l emas. Xuddi shu kabi holat Olmazor tumanida ham kuzatildi. Unda o'zini shubhali tutgan shaxs tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida, egnidagi sport kiyimining oldi o'ng cho'ntagidan bir dona ko'k rangli rezina qoplamli o'ram, ya'ni zakladka topildi. O'ram ichi xolislar ishtirokida ochib ko'rilgan vaqtda shaffof rangli tselofan paketcha ichida oq kunsimon modda borligi aniqlangan. Surishtiruv davomida 39 yoshli fuqaro dastlab shu yaqin atrofga 20 dona, bundan avval esa Yunusobod tumanidagi katta yo'l yoqasiga yana 19 dona xuddi shunday moddalarni ko'mib qo'yganligini aytib o'tgan. O'ramlarning barchasi shu zahoti topilib, rasmiylashtirib olindi. Aniqlik kiritish uchun Respublika Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika markaziga topshirildi. Ish izlab internetga kirdim Telegram orqali. E'lon bor ekan u yerda, e'lon bo'yicha aytdim, men nima ish qilishim kerak? Ular aytishdi, shu ximikat tayyorlangan dorilar bitta joydan olasan dedi. Ikkinchi joyga, shaharmasan, Toshkent shahrini o'zing xohlagan joyga qo'yib, ko'mib bekitasan dedi. Rasmga olasan, bizga jo'natasan dedi. Qiladigan ishing shu dedi. Ularni kimligini ham bilmayman. Masalan, bugun bittasi chiqadi, Valoya degan chiqadi. Ertasi kuni boshqasi chiqadi. Birinchi 30 ta berdi, keyin oradan 2 kun o'tgandan keyin 40 ta. Keyin 3-chi 40 taligida olganimda qo'lga tushdimda. Bilganimda umuman aralashmasdim bu ishga. Adashdim. So'nggi vaqtlarda giyohvandlik vositalari aynan zakladka yo'li bilan tarqatilayotganligi hech kimga sir emas, lekin giyohvandlik inson hayotini sindirishi va kelajagini barbod qilishi mumkinligi afsuski jinoyatchilarni bu yo'ldan qaytarmaydi. Yengil daromad topish ilinji ularni xavfli ishga qo'l urishga sabab bo'lmoqda. Ammo unutishadiki, jinoyatchilar shohida yursa, ichki ishlar xodimlari bargida yuradi. Qonunchilikka muvofiq, zakladka yo'li bilan giyohvandlik vositalarini tarqatish, ularni noqonuniy muomalaga kiritish sifatida baholanadi va bunday harakatni sodir etgan shaxs O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasiga asosan javobgarlikka tortiladi. Sud tomonidan unga nisbatan 20 yilgacha muddatga ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo tayinlanishi mumkin. Siz yangi